Assalomu alaykum. Kimga mana пневмоподвеска lar иномарка ga kerak bo'lsa, bor. Bu Xitoyniki ekan. Облицовка lar. Mana shu yerda narsa Xitoyniki, иномарка ga hammasi. Uni naryoqda originallari. Eshik, облицовка lar. Bu yerda mana облицовка lar hammasi bor. Иномарка ni qator terib qo'ygan. Yerda ham mana yotibdi. Volvo, Jeep, Ford, Range Rover. Kimga kerak bo'lsa, Audi yangi modellar, A6, C8, A5, mana Audilar. Kimga kerak bo'lsa, radiator, боковой lari, biz hozir kran narsalarni oldik. Audi bamperlar, bu yoqda faralar. Koreyani mashinasiga shu ozginalar, сиденья lar, иномарка hammasi. Ha, Lexus disklarmi, Ford, Audi, Mini Cooper, Porsche, Porschelar kerak bo'lsa, hammasidan bor. Zakazga ham topib beraveradi, yaxshi odam. Bu Fordlarniki, Mini Cooperlarniki. Keyin bloklari bor. Bari немецкий avtoga. Supportlarni ham zakaz qilib beradi har bir mashinaga. Zakazga olib keltirib beradi. Боковой lar. Kelaverasizlar. Mana yerda kuzov shina detallari bor. BMW. Yangi model, eski model A4. U yoqda diskalari turibdi. U yoqda diskalari bor. Xullas, крыла lar, bamperlar. Bu yoqda buferlari ko'p, bufer. Hammasiga bor. Ularida kapotlar, eshiklar. Adresini ham aytib o'taman, kelib foydalaninglar. Mumkin. Yamaha eshiklari ham bor. Mercedeslarga hammasiga bor. Ko'p ketgan. NX deb qo'yibdi. A6. Yangi eshiklar ketdi, molar yo'q edi. Fordlar. Kela olasizlar. Ko'p shuncha. Mana adresi kimga kerak bo'lsa, shu adresni ursanglar, yo'lni bo'yida kelib, yaxshi inson.